Hammaga assalomu alaykum. Kecha biz zo'r video oldik Ipochik bilan, ya'ni Ibo bloger bilan. Shunaqa kulgili kadrlar bo'ldi. Xudo xohlasa shuni hozir qo'yib boraman, lekin tayyor bo'lgan videoni kechqurungi 6 ga qo'yaman. Так что за кадром bo'lgan videolarga marhamat. Ibo, sochni qanaqa olamiz? Sochimni qilib qo'ying. Man yuzga qarashim kerak emas. Kulmanglarmi? To'xtab tur. Ibo, sochni qanaqa Siqib inson kalta. O'zingni ham olgin. Unaqa qilmayapman. Ichim og'rib ketdi. Da, syomga qilish shunaqa qiyin, o'rtoqlar. Agar video yoqqan bo'lsa, jigarlar, sizlardan bitta like, repost и kommentariyalardan kutib qolamiz. Подписка tashlasanglar, mendan baxtli inson bo'lmaydi. Men sizlar bilan kuchmanman. Rahmat oldindan.